Assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчиклari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda yangi kelgan Agri 180 1105 mini traktorlarimizdan 3 xil variantda bor. Xo'p, bularning narxlari chiqdi, akalar. Videoga like bosib, boshidan oxirigacha kuzatamiz, narxlarini aytib o'tib ketamiz. Xo'p, manzilimiz Yakkabog' перекрёсткаdan Shahrisabzga ketishda 3,5 km yurganda o'ng qo'lda. Shahrisabzdan kelishda 5 kalta metandan 1 km o'tganda chap qo'lda, akalar, mana Yusuf Moto do'koni. Xo'p. Agri 180 1105 traktorimizda 3 xil variantda kelgan. Narxlar, ranglari 3 xil: qora, ko'k и мокрый цветda kelgan. Kimga qanaqa, qaysi rangdan kerak bo'ladigan bo'lsa, заказ qilib, bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Ha, komplektida bo'ladi. Aylanma ikki korpusli плуг, американский bo'ladi. И 1,26 santimetrlik frezasi bo'ladi. Bularni pichog'i 24 talik bo'ladi. 12 tadan 24 ta bo'ladi. Balonlar, orqa balonlari 7,5 ga 16 balon, oldi balonlari esa 6,5 6 ga 12 balon bo'ladi. Xo'p. Kultivatsiyalarimizni alohida, kimga kerak bo'lsa, alohida sotib olishingiz mumkin. Bularning narxlari alohida. Xo'p, bu traktorlarimizda o'zgarishlar juda katta. Oldingi videomizda ham qo'yib o'tganmiz. Поворотлari bor, orqalarida ham и задний стоп faralari ham bor. Orqa ham yonib ketadi. Mana Agri Globi 180 18 ot kuchi bo'ladi. 2026-yil, mana 4 fevral, 4 aprel sanasida chiqqan. Bizda yangi texnikalar har doim kelaveradi. O'rtada uzilish uzilish bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, qo'shimcha dinamlari alohida yonda chiqazib qo'yganmiz и statorni oldidan qo'yganmiz. Чтобы klientlarimiz uchun osonroq, yengilroq bo'lishi uchun. Xo'p, dinamlarimiz 100% ishlaydi. Dinamlarga ham garantiya beriladi ishlashiga. Xo'p, to'rtta farali и oldida ham поворотi bo'ladi. Oldida ham, orqada ham поворотi bo'ladi. И qo'shimchasida mana oldingi partiyamizda ham xuddi shunaqa edi. Oldida silindrlari bo'ladi. Жатка ulash uchun yoki bir kavush, tuproqni suradigan kavush ko'tarib tushirish uchun mana shunaqa silindrlarimiz bo'ladi. И orqasida silindr bo'ladi, распредвалli ikkitalik bo'ladi. И bularda плавающий ham bor. Задний fara, задний стоп fara и поворот. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, nomerlarimizga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Eng qizig'i, akalar, maza qilgan joyim, Agri Globi 180 1105 traktorida американский плуг. Bunaqa texnikalar, bunaqa zo'rlari, sifatlilari faqat Yusuf Moto do'konida bo'ladi. И yangiliklari ham Yusuf Moto do'konida bo'ladi. Hech qachon nima deydi, orqaga qolib ketmaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layklarni bosamiz. Kommentariyaga omad deb yozib ketamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.